O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tibbiyot xodimlari bilan tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun mavzusidagi ochiq muloqoti nafaqat sog'liqni saqlash sohasi xodimlari balki butun yurtdoshlarimizga katta xursandchilik baxsh etmoqda. Shu bilan birga har bir shifokor zimmasiga katta mas'uliyat yuklamoqda. Bugungi prezidentimiz bilan bo'lgan muloqot menimcha tibbiyot O'zbekiston tibbiyotini rivojiga juda ham katta impuls berdi ki bu bizani ishimizda birinchi navbatda motivatsiya biz qilayotgan ishlarimizni mag'zini tushunib nima qilishimiz kerakligi haqida bizga rejasini belgilab berdilar. Chunki bizani qiladigan ishimiz bu kasalliklarni oldini olish. Bu maqsadga yetish uchun hozirgi zamonaviy metodlardan foydalanib, innovatsion metodlardan foydalanib, mobil aplikatsiya haqida gap bordi. Shuni ham biz o'zimizning hayotimizga tatbiq etib, aholimizga sog'lig'ini saqlash uchun yurak-qon tomir kasalliklarini, qandli diabet kasalligini oldini olish, qon bosimi kasalligini oldini olishga bir juda katta turtqich bo'ldi. Menimcha bugungi uchrashuvdan butun xalqimiz O'zbekiston xalqi faqat bu chet ellik mutaxassislarni ta'kidlashi bo'yicha ham shu butun dunyo sog'liqni saqlash tizimidagi yangiliklardan biri bo'lib, bugungi muloqotimiz juda ham qiziqarli o'tdi. Bugungi kundagi uchrashuv, yig'ilish xalqimiz tibbiyot xodimlari juda ham orziqib kutgan edi. Haqiqatan mana ajratilayotgan 24 trillion summa hammasi xalqimiz sog'lig'ini tiklash uchun, tibbiyot uchun sarflanadigan bo'ldi. Qolaversa, bugun tibbiyot sohasidagi birlamchi bo'g'in, tibbiyot klasteri, amaliyot bilan nazariyani bir-biri bilan bog'lash, tibbiyot sohasida ishlaydigan xodimlarni rag'batlantirish, hammasi bugungi kunda odamlarimiz tomonidan kutilayotgan masala edi. Hududlarda, viloyatlarda yaratilayotgan sharoitlar, ularning muammosini eshitib, ularni qolaversa rag'batlantirish masalasi, birlamchi bo'g'inda ishlaydigan oilaviy shifokor punktlarini tashkil etilishi, 1100 ta oilaviy shifokor punkti tashkil etilib, fuqarolarimiz, odamlarimizning muammosi hal bo'lyapti. Qolaversa barcha bo'g'inda nimaiki muammolar bo'lmasin, har biri e'tibordan chekada qolgan emas. Butun dunyo tan beryapti, haqiqatan bugungi kunda O'zbekistonda qanaqa ishlar amalga oshirilyapti, qanaqa o'zgarish bo'lyapti, bu raqamlarga qanday erishyapti degan masalalar butun dunyoni rivojlangan davlatlarni ham diqqat e'tiboridagi masala bo'lib turibdi.